Selamünaleyküm. Kayıtlarınız var. Kayıtlarınız var. Rahmat. Zonguliste şarait yarat bir geldi. Rahmat. Albatta bundan hem yak şarait yarat ama. Zonguliste. Bundan hem yak şarait yarat ki geldik bugün. Şarait, imkaniyet, bana kararlar çıkardı. Sizler diyen bana şu niyetlerin, bugün de bana şu ulu gayan kullarda farzatların yakışı bulup geçiş için hemen şarait yarat ama. Rahmat, rahmat. Şarait yarat bir geldi. Rahmat. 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 Здравствуйте, здравствуйте. Как дела? Так, самочувствие, как настроение? Нормально. Хорошее, да? Сызды ол чаңыз алты? Мен тегатам бар, жалаң жалаш Мұратбек. Мұратбек, я. Қайдан келгенсің? Қандай ол? Қазақстан. Қызылқ туманы. Қандай Мұратбек қазір кейфиятлар? Жақсы. Сәл өзгеріс бар ма? Жақсы таманы. Қашан келдіңдер? Я работаю 5 лет. 5 лет было, да? Рад, да, доктор? Да, ну, как у тебя состояние? Хорошее, мы неделю. Неделю? Так, прибыли, да. Сначала у нас мы были острые лейкемия, теперь ОПЛ. Ага. Теперь вот все, третий день хирург. Будет хорошо, будет хорошо. Да. Мы надеяться должны, потому что я с врачами разговаривал. Есть надежда. Амма, диагноз мы нашел в Лондон, я от Лармас Бабки. Куда холоса, Мураджаном, я шел к этому. Альбат, я шел к этому. Я приехал, чтобы, во-первых, узнать состояние, поздравить вас с праздником. И самое главное, что сделать, чтобы улучшить условия, диагноз, чтобы правильно было врачей поблагодарить, чтобы они хорошо за вами смотрели. Я думаю, что после сегодняшнего моего знакомства мы новый корпус перейдем со всеми условиями. Условия для родителей, школу мы будем там делать, чтобы и учились. В онлайн-режиме будем со школы в Фергане будем учиться и все. Это все сейчас возможно. Да, правильно? Хорошо, да, конечно. Да. И необходимые все лекарства тоже будем приобретать для скорейшего выздоровления. Да, спасибо. Так что мы не одна, мы с вами вместе. Спасибо, спасибо. Дома всем привет. Не переживай, все будет нормально. Договорились? Мы с тобой будем переписываться. Я оставлю свою адрес. Когда ты выздоровеешь, мне письмо напишешь. Обещаешь? Давай, здоровайте. Мураджан Бен, пич халатын алмайын. Кайфетчан, яхшы ма азыр? Апа, япты ма азыр? Япты ма азыр? Кегеннен сәл өзгергені? Яхшы. Яхшы. Забардас, мына шу Сухандарияны егеті болып, атлар мініп, мен барып Сухандарияда көрем ақылы қалып. Хаммаға салам деп қой. Хоп, байрамларыңыз болсын. Көңіліңізді бұзмай, көңіліңізді яхшы қылып, ниетлерді пак қылып, мына кегенім сіздер бір өздеріңіз емес, хаммамыз бірге аламыз. Sizde farzandınız, bu mana farzandı. Elbette bu yönde cüda katta sınav. Lakin bari bir davalayımız itibarlı başka çakalatamız. Hop mu? Sağ olun. Nasıl sınav teyze? Ha? Sınav teyze. Sizi sizi sizi. Yaktı bir eser. Здорово тебе. Не болей. Хорошо? Ханым Мұратжан. Rahat. Geliştiğe, sağ salamat bu günden ki, ben de özüm katı yazarsan Mıracan. Maşı ulu bayan günleri yakışı, dua fatihaları kılıp, yakışı niyetler kısa iken nasıl yakışı olur? Teşekkür ederim. Bana şu bayramlardan tabrikler, bana şu böyle ulu bayan günlerde, hem bağımızda niyetlerimiz tamam bir olsun. Sizler bilen bana şu kandar bulup, bu hamması bana farzandı. Rahmat. Hem bakıgen hareketlerim, gerek darılarda ah gelip, bana şu ilacı varsa sizlerle şerait yaratıp, başka binalarda bana hazırlanan yenge bina kurtulup, bir bura ilk köyde hem üstüneler bilen atanalar gelip şerait bulardı. Parzantlarımda okuşken mektep şerait yiyen bulardı. Davalanışken uzgaradı. Bana şu bir dergi şifakarlarda uzun minnettarçılık bildirip, bular diyem kumlunu kurtarıp, sizlerle itibarı kuşaytırış boyunca hamma hareketlerde kılışın kılışın. Kumlilerin büzülmesin, mani farzantlarım, sizler bir uzları yemezsiler. Hammalarım de bana şu uzun nazaratı alıp, kolumdan kegençe hamma hareket buladı ki, bular da tezrap ayakla turgusun. Yine bir madde, ailelerinde birge barışke, Huda halası, hammas nasip olsun. Bana şu bana en katta niyetim, bana şu niyetim de amelde ulaştırmış için bugün ben sizlerle uçuraşıp, özüm mehir közde deydi. Közüm bilen sizlerde korup, özüm yine kandı kandı kemçiliklerimiz var, kandı kandı noksanlarımız var. Hamma yaxşı niyetlerin amelde ulaştırmış için bütün şerayetleri atarız. Hayda, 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 hayda
İlal birge bulaylık. Rahmet. Her vakti sağ salamat bulunlar. Her vakti hiç bulaylık. Bu yan bir cüde kette sınav. Hamamız bir sınav. İlal bana sınavdı. Birgelikte yaşlı kızı alış. Hamamız bir nasip olsun. Prezident bu haqda muloqotlar chog'ida aytib o'tdi. Bolalarning har biri bilan erinmasdan gaplashdi, orzu niyatlarini eshitdi. Ularga shifo tilab, onalariga dalda berdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarni mana avvalambor bayramlar bilan tabriklab, mana shu farzandlarimni o'zim ko'zim bilan ko'rib, ularga yana qancha imkoniyat yaratish, hozirgi zamonaviy chiqqan dori-darmonlarni olib kelib, qancha tezroq sharoit yaratsak, shuncha tezroq uyga qaytsak, eng katta maqsad muddaom shu. Mana menga bosh shifokor aytib berdi, hammalaringda Xudoga ming xalla shukr, o'zgarishlar yaxshi tomonga ketyapti. Qani sizning otingiz nima? Bunyodbek. Bunyodbek, qani qanday kayfiyatda? Xush kelibsiz. Biz Qoraqalpoqdan keldik. Qaysi yerdan? Xo'jayli tumanidan. Xo'jayli tumanidan. Bizda o'zimizda ham ko'rinib davolandik, umuman yaxshi narsa bo'lmadi, chiqmadi analizlar hammasi. Bizga o'simta bor dedi, oyog'ida yiqilib. Shu yerda o'simta jinoqam dedi. Shu yerga order asosida keldik. Bu yerdagilar bizni yaxshi kutib oldi. Hammasi tekin, hammasi. Doktorlarga rahmat, biopsiya olib, analizlar yig'ildi. Xavfsiz ekan, Xudoga shukr. Sizga rahmat avvalo prezident. Hamma sharoitlarni yaratib bergan. Xudo xohlasa dushanba kuni bizga katta operatsiyamiz bo'ladi. Ko'nglingizni yaxshi qiling. Mana doktorlar aytayapti, har birlaring bo'yicha bularni Xudo xohlasa niyatlari yaxshiki, yaxshi bo'ladi deyapti. Sog' bo'ling. Hammaga salom deb qo'ying. Assalomu alaykum. Siz Andijondan, Asaka. Assalomu alaykum. Otingiz nima qizim? Raziya. Bo'ldi, Raziya qizim. Qanday kayfiyatda? Qanday sharoitlar? Qancha bo'ldi kelganlaringiz? Kelganimiz noyabrda kelganmiz. Chukarima kimyo terapiyani oldik. Jarrohga amaliyotini o'tkazdik. Hozirgi paytda nur terapiyasini olmoqdamiz. Lekin ancha yaxshi biz. Kelgan vaqtdan ko'ra ancha natijalar yaxshi. Doktorlarga rahmat. Do'kon. Bitta hamma shart-sharoitlar yaxshi. Uch mahal issiq ovqat berilyapti. Hamma yog'imiz toza, ozoda, bolalar uchun hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Sizga ayniqsa kattakon rahmat. Odamlar chet ellarga borib davolanishyapti, lekin O'zbekistonda hamma sharoitimiz bor. Musaffo O'zbekistonda yashayotganimizdan judayam xursandmiz. Farzandim ayniqsa sizni kelishingizni eshitib, nosog'lom hujayralar sog'lom hujayralar ertalabdan beri aylanib ketdi. Kattakon rahmat. Yaxshi bo'lib ketasiz. Xudo xohlasa Andijonga Asakaga borganingizda yaxshi bo'lib menga xatlar yozasiz. Xudo xohlasa shifokorlarni ko'rib, mana tibbiyot institutiga Xudo xohlasa topshiramadim. Niyat qilib qo'yganmiz Andijon tibbiyot institutiga harakat Xudo xohlasa bugun. Andijon tibbiyot institutiga kirdi. Prezident sohibidan yangi o'zim normal beraman, kirib yaxshi o'qib bundan ham zo'r shifokor bo'lasiz. Tushunarlimi qizim? Sizlar kasallik bilan albatta kurashamiz. Kurashamiz, Xudo xohlasa. Sog' salomat bo'lasiz. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Prezident Namangandan, qishloqdan, Qo'qondan keldik. Orden asosida deki keluvdik, yaxshi kutib oldi bular. Ikki marta jarrohlik operatsiyasi bo'lib uni ayog'ini olib tashlashdi buni. Dori dormonlar. Xudo xohlasa, mana doktor manga aytdi, qizimga bir narsa va'da beraman. Yaxshi protez olib beraman. Germaniyada bormi, Amerikada bormi, men o'zim yozib olib qizim olib keltirib beraman, o'zim nazoratga olaman. Shuning uchun hech bir narsani o'ylamang. Shu 2 yildan ketdim. O'qishdan qoldi, repetitorlardan. GAI bo'lmoqchi. Nima bo'ldi? GAI. GAI niyat qilardim. GAI bo'lmoqchi. Voy mahalla. Kichkinasdan shuna qadirdi. Albatta GAI bo'ladi. GAI bo'lishiga hamma sharoit yaratib beramiz. Umuman yana bir marta sizlarni hammalaringni mana shunday ulug' ayyom bayramlar bilan tabriklayman. Rahmat. Ko'nglilaringda hech bir yomon narsa o'ylamanglar. Mana kelganimda maqsadi mana shu yaxshilikka. Nimaki yo'l yo'riqlarimiz bor, nimaki imkoniyatlarimiz bor, hammasini o'zim ham mana shu ko'zim bilan ko'rib ishondimki, hali juda katta imkoniyatlarimiz bor. Mana shu imkoniyatlarimiz, nimaki sharoitlarimiz bo'lsa, uni albatta yaratamiz. Mana shu har birlaring uchun hamma yotgan yerda bolnitsani, har bir
bollarımız için yana bir madde doktorlarımız alakıda alakıda özlerini, dasturlarını kuzadı, yol haritasını kıladı. Özüm nazaratga olaman. Niyatımız var, mana şu halkımızga, vatanımızga, mana şu yurtumuzga hizmet kılır. Şimdi bu körgülük, lekin bu körgülük diye mana şunday bardoşlik bilen, sabır matanat bilen, sabır takat bilen bu kazanmış olacağız. Sağ olunlar, salamat olun. Şimdi bir acayip narsa buldu ki tushuntirib berolmayapti. Bu kutmagan narsamiz bo'lib chiqdi. Rahmat. Bizga shunday sharoitlar yaratib berganingizga, shunday e'tibor berganingizga umrlar uzoq bo'lsin. Prezidentimizga rahmat. Ertalab biz uyg'ondik, bu boshqacha bo'lib uyg'ondi. Menimcha hamma kasal hujayralar hammasi sog'lomga aylandi. Men shunaqa deb niyat qilyapman. Allohim shunaqa bo'lsin. Bizim ishongim kelmayapti. Europaramda prezidentimiz turdi. Men o'qishga kira olmayman deb o'ylagan edim. Ko'p vaqtim shu kasalxonada o'tib ketyap turdi. Lekin shu prezidentimiz kelib, tuzalasan, talaba bo'lding deb aytishdi. Juda ham xursand bo'ldim. Bugun siz uchun qanday kun bo'ldi? Eng ulug', eng yaxshi kun shu. Boshimizni ko'rgan kunimiz bo'ldi-da bugun. Televizorda ko'rardim, lekin hayot ko'rib biz boshqacha bir tasavvur qilardik, boshqacha odam ekanlar. Samimiy, oddiy. Bilmayman, tasavvur qilib bera olmayman. Nur keldi, nurli odamlar. Umid keldi, ishonch keldi. Bizning boshimizda soyabon keldi. Juda ham xursandmiz, juda ham. So'z bilan yetkazib bera olmayapmiz bu narsani. Kattakon, rahmat. Mana qizimga tabriklar, o'qishlarini xalqi berdilar. Biz için bu katta mükafat, kızım anca kıynalgan hayatta. Bana düşünceli bu paganıge min rahmet. Min gelecekte diğeri bu mahçidim, kirama hemen de yürürdüm. Prezident otamla yordam beremen dediler. Bugünden tabi buldum da kusabla bir gün dediler. Dünyadaki en zor protezde bir kupayım, ayakından hem abzal buladı dediler. Ben bugün işan geldim. Sağlam balara kadar yokuşum. 2 yıl oldum, yakşıydı yine. Oyog'im orqoyan sababli o'zimiz viloyat onkologiyasiga bordik. U yerda davolandik, bo'lmadi. Ina bu yerga jo'natishdi. Ina bu yerga kelganda 3 marta jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. 6 oyda protez qo'yib, sog'lom bolalar qatoriga qo'shildim. Prezident odamlarga mingdan ming tashakkur aytaman, rahmat. Shunday sharoitlar yaratib berganlar uchun. Operatsiya qildilar qizimni dushanba kuni. Operatsiyamiz chiroyli chiqdi, yaxshi, bunaqa qo'rqinchli joy yo'q deyishdi. Endi ota-ona nima, endi farzand nimasida hamma narsaga tayyor turar ekan, biz onkologiya nomini ishtib o'zimiz ham har nimaga tushdikdi. Xudoga shukr, ming qatla bunaqa mas ekan, qizimni hamma yog'i soppa-sog' ekan. Keyin mana bugun hurmatli prezidentimiz kelib, shu qizimni o'zlaridan xabar olib duo qilib, shaxsan o'zlari kirib, duo qilib, boshlarini silab, mana qizimga chiroyli sovg'alarni berib, hammasidan xabar olib, tanjonlar sog' bo'lsin. Qanaqa yana yordam kerak bo'lsa, tayyormiz deb ketdilar. Mingdan ming rahmat. Qizim Rayhonaxonni prezidentimiz rahnamoligida oyog'iga endoprotez qo'yish uchun chet davlatga order berishdi. Ikkinchi nimalari ularga eng katta ko'pdan beri orzuyimiz bu 7 uxlab tushimizga kirmagandi. 3 xonali Samarqand viloyatidan uy berishdi. Uysizlik ham juda qiynab qo'ygandi. Davolash uchun ko'p narsalarimdan kechgandim. Hozir ham juda qiynalib ijarada turgandik. Prezidentimiz rahmatiga ostida juda katta yordam berishdi. Haytlikni O'zbekiston bo'yicha eng kattasini men oldim hisob. Qizim prezident maktabiga o'qishga qo'yildi. Men juda xursandman. Bu men uchun juda katta quvonch. Otaga bunaqa baxtdan boshqa hech narsa bo'lmasa kerak. Siz mana shu eng quyi pog'onada ishlagan shifokor sifatida hozirgi mana o'zgarishlar bo'lsa-ga, yangi joyga ko'chirib, sharoitlar, markazlar, operatsiya, shu asbob-uskunalarni olib kelsak, o'zgartirsak bo'ladimi yo'q? Bo'ladi. Bolalar gematologiya va onkologiyasini agar alohida markazga ko'chirtirsak, unda rivojlanish yana ham alohida bo'ladi. Bolalarniki alohida, kattalarniki alohida. Alohida. Shunda bolalarga e'tibor mana hozir kuchaygan. O'sha hisobidan bolaga bo'lgan dori-darmonlar ko'payadi. 3 yil oldin dori-darmonga buncha pul bermasdi.
Hazır mənə yeni darılla payda oldu, trombaraz xudnik geldi, bu bizden orsuyumuz idi. Rasını etsin, rahmet sizge. Şaşırdın. Ama çünkü bize gerekse. Sizden yaxşı bırak bir adam yok, hasta bir nasıl. Mənə hazır stastatiklik geldi. Şimdi bunu yarışa, yani sopravaditeli terapiye, koşumca darılla uşalanı, stastatiklik qiyamizdan keyin asoratli bo'ladi. O'sha asoratlarni yo'q qilish uchun qo'shimcha dorilarni olishga yordam bersiz. Yaxshi. Farzandi mana shu kasallikka yo'liqqan ota-onaning kayfiyati qanday? Bitta odam emas, 5 ta odam kasal bo'ladi. Bobosi, enasi, otasi, onasi. Onkologiya, radiologiya, gematologiya ilmiy amaliy markazlarga alohida fond. Tadbirkorlar, klasterlar, ulug'ayon kunlarda mana shu masalalarga o'zlari qo'ldan kelgancha bu ham bir odamlarimizni bag'ri kengligini, xalqimizga bir ko'makligini ko'rsatadi. Agar inson salomatligini joyiga qo'ymasak, juda katta-katta olgan rejalarimiz, yangi O'zbekistondagi islohotlarimiz amalga oshishi qiyin bo'lishiga hammamiz ishonch hosil qildik. Og'ir kasalliklarda qimmatligini inobatga olib, 50% operatsiya narxini davlat to'lagan qilamiz. Endi mana shu gematologiya bilan onkologiyani bu yo'nalish bir-biriga ancha yaqinligini inobatga olib, viloyatlarda qanday sharoitlar yaratishimiz kerak? Avvalambor shifokorlarga mana men ikkita markazda ham bolalarni ham, ota-onalarni ham shifokorlarga bo'lgan mehrini ko'rib juda xursand bo'ldim. Ulug'ayon kunlardan kelib ularga qandaydir kuch dalda berganimizni tagida bitta narsa yotdi-ku, mana shu fidoi shifokorlarga hammalaringa mana studiyada o'tirgan berdagi gematologiya markaz rahbarlari, onkologiya, radiologiya markaz rahbarlariga, hamma hamshiralariga, butun viloyat mutasaddi tashkilot rahbarlariga o'zim alohida minnatdorchilik bildirib, sizlarga sihat salomatlik tilab, sizlarga rahmat demoqchiman. Tibbiy sohada ilmiy dargohlarni ko'paytiryapmiz. Tibbiy sohada kafedralarni mukammal ularga ham e'tibor berishdi, hokimlarga ham topshiriq beryapmiz. O'zimiz ham moliyasini ham ta'minlashga harakat qilyapmiz. Bu soha bo'yicha alohida e'tibor kerak. Bu soha kamdan-kam noyob soha. Buni ichiga kirib, buni agar sharoitini yaratmasak, eng katta masala bu sohani ilmini rivojlantirish kerak. Agar biz ilmiga e'tibor bermasak, mutaxassislar yil sayin kamayapti. Muallimlarga berayotganimizdek, bu soha egalariga ham bir qandaydir alohida bir 10 yil bunga e'tibor qilsak, bu sohada ham mutaxassislar ko'payadi, o'zgaradi, bilimi, sharoiti va ilm ko'payadi. Ilm ko'payganda, mana shu raqobat mutaxassislarga paydo bo'lganda, albatta biz natijamizga yetkazamiz. Agar 16-yil respublika byudjetidan 8 milliard bergan bo'lsak, hozir 62 milliarddan ko'p beryapmiz, lekin bu ham kam. Kamida 2 barobarga ko'paytirish kerak. Bu soha bo'yicha farmakologiyani ham rivojlantirishimiz kerak. Koreyani o'rganinglar. Germaniyani o'rganinglar, Yaponiyani o'rganinglar. Qilgan ishimizga ko'ra qilishimiz kerak bo'lgan ishimiz 100 karra ko'pligini ko'rdik hammamiz. Shuning uchun biz o'tgan yili tibbiyot sohasida ulkan islohotlarni boshladik. Butun respublikada birlamchi tizimni tubdan o'zgartirish, tibbiyot sifatini oshirish, tibbiyot muassasalarini moddiy texnika bazasi mustahkamlash bo'yicha keng qamrovli ishlarni amalga oshirilmoqda. Ammo ochig'ini aytadigan bo'lsak, bemorlarning eng ko'p qiynatgan muammolar va hozir men o'zim ham guvoh bo'ldim. Onkologiya va gematologiya sohasidir. Bunday bemorlar bilan gaplashganda ularning hayotga bo'lgan intilishini ko'rsalaring, ularning ko'zidagi yashamoqchiligini ko'rsalaring o'zlaring. Bilasizlarmi, hamma narsaga tayyor bo'lasizlar. Dunyo miqyosida ham onkologik va gematologik kasalliklar o'lim sabablaridan yetakchi 3-chi o'rinni egallab kelmoqda. Kasallikning 55% oxirgi bosqichlarda aniqlanib, inson hayotini saqlab qolish ehtimoli juda kamayib ketmoqda. Bunday holatda davolash uchun katta xarajatlar talab etmoqda. Agar ko'krak bezi saratonini davolashda birinchi bosqichda uchrasak, agar biz profilaktikani tezlashtirib, bu birinchi bosqichda 10 million so'm. Agar 4-chi bosqichga chiqsa 600 million so'm. Mana qancha ish qilsak oldini olsak bo'ladi. Bu odamlarni sog'lig'ini saqlab qolamiz, iqtisodiyotimizni saqlab qolamiz, lekin profilaktika ishlarga juda katta e'tibor bermaganimiz va bolalarni onalari yoki opalari bilan yotish uchun sharoit mutlaqo yo'q. Shuni yaratishimiz kerak. Bolalarni o'qitish va shug'ullanish, ular ko'plari 1 yildan beri bu shifoxonada. Nimaga ularga 1-2 ta sinf qilmaymiz-da yoki hozir VKS bo'yicha shularni maktabda dars o'tishini ta'minlamaymiz? Shuni inobatga olgan holda onkologik va gematologik kasalliklarni davolashni tubdan o'zgartirish
kuzatış boyunca maksus prezident kararını tayinlash boyunca topşırıq berdim. Bu karar çıkınca her bir vilayetli kararı çıkadı.